Parizod burcu haqida ma'lumot. Parizod burcu xarakteri va bir-birlariga mosligi haqida ma'lumot. O'z oldilariga qo'ygan maqsadlariga mashaqqat bilan erishishdan cho'chimaydigan Parizod burcu vakillari aslida muloqotga hadib kirishib ketavermaydigan kamgap odamlardir. Kam gapirsalarda nasihat qilishni juda yaxshi ko'radilar. Ularga nisbatan aslida mavjud bo'lmagan adolatsizlikdan mudom aziyat chekib yashaydilar. Shu bois Parizod burjidagilarning xatti-harakatlarida doimo odamlarga nisbatan ishonchsizlik va ehtiyotkorlik sezilib turadi. Tabiatan juda qaysar, o'z bilganidan qolmaydigan, izzat talab, o'ziga qattiq ishonadigan mazkur burj vakillari biron bir ishni qat'iylik bilan boshlab, oxirigacha yetkazadilar ham. Ular juda o'z kuchiga ishonuvchan bo'lib, har qanday sharoitda ham yuqori ko'rsatkichga erishishga intiladilar va bu ishni boshqalarning yordamisiz, yolg'iz o'zlari bajarishni ma'qul deb biladilar. Tez-tez effekt holatlariga tushib turadigan Parizod burji vakillarining xulq-atvoridagi haqiqatgo'ylik, ranjish, tez xafa bo'lish, gumonsirash, rashk kabi turli hislatlar birgalikda namoyon bo'ladi. Ular effekt holatiga tushsalar ham, buni darrov yuzaga chiqarishmaydi. Aksincha, ichlariga saqlab qo'yadilar va bu borada mazkur burj vakillarining fikrini tezda bilib olish qiyin. Shu bilan birga Parizod burji vakillari o'z yaqinlariga juda mehribon insonlardir. Haq bo'lish bo'lmasliklardan qat'i nazar, o'zgalar bilan talashib tortishni, boshqalarning kamchiliklari uchun haqorat qilishni o'zlariga nomunosib deb biladilar. Mazkur burj ostida tug'ilgan insonlarga ham boshqalar qatori maqtov juda yoqadi, lekin tanqidga umuman toblari yo'q. Parizodlar hamma vaqt tanlashadi. Yeyishda, ichishda, kiyinishda va hatto sevgida to'satdan miyalariga kelib qolgan fikrdan uzoq vaqt xursand bo'lib yuradilar. Vaholanki, ularning aytgan har bir gapi haqiqatga ancha yaqin bo'ladi va uni ko'pchilik qabul qiladi. Masalan, Parizod burji vakillari baxtga ham, baxtsizlikka ham odamning o'zi sababchi bo'ladi deb hisoblaydilar va o'zlarining bu fikrlarini juda mohirlik bilan izohlab bera oladilar. Ular odamlarning kamchiliklari ustidan kuladilar. Bu parizodlarning bemehrligidan emas, balki intilgan, harakat qilgan odam o'z maqsadiga erishishiga qattiq ishonganliklaridandir. Parizod burjida tug'ilgan erkaklar. Parizod burjidagi erkaklar o'zlari uchun qanday hayotni ma'qul deb bilsalar, shunday yashaydilar. Ko'pincha birovlarning nasihatlari yu maslahatlarini bosh egib ma'qullasalarda, ammo o'z bilganlaricha ish qiladilar. Bu burj vakillariga faqat mehr-muhabbat bilan munosabatda bo'lish kerak. Ular kimningdir qattiq sevib qolgan taqdirda ham buni ichlariga yutib yuraveradilar, toki sevgan insonlarga nisbatan ko'ngillarida qat'iy ishonch va ko'ngil to'qligini his qilmagunlaricha. Parizodlar uchun ishonch hamma narsadan ustun turadi va bu tuyg'uni ular butun umrlari davomida o'zlariga dastak qilib oladilar. Ishonchsizlik oqibatida juda ko'p narsalarga, o'zlariga qanchalik qiyin bo'lmasin, qo'l siltab keta oladilar. Erkak parizodlar ayollardagi hayo va ibo fazilatlarini juda qadrlaydilar. Kerak bo'lsa ularga shunday bo'lishi lozimligini qayta va qayta takrorlashdan charchamaydilar. Ular qiz farzandlarini shunday tarbiyalashni o'z ayollaridan talab qiladilar. Ota parizodlar doimo o'z farzandlari bilan faxrlanib yurishni chin dildan xohlaydilar. Parizod burjidagi ayollar. Ayol parizod burjidagilar juda jozibador va dilrabodirlar. Ular noz qarashmani joyiga qo'yadilar, ammo o'zlarining uyatchanliklaridan, tortinchoqliklaridan doimo qiynaladilar. Ular faqat o'zlariga yaqin olgan do'stlari bilangina ochilib-sochilib gaplashib keta oladilar. Parizod burjidagi ayollar uchun hamma narsa zo'r bo'lish kerak. Ular o'rtamiyona narsalarni xushlamaydilar, hamda ko'rimsiz, kishi e'tiboridan chetda qolgan joylarga sig'maydilar. Shuningdek, mazkur burj ostida tug'ilgan ayollar erkaklarga o'zlarini ojiza qilib ko'rsatmaydilar. Oila va o'zlarini har tomonlama ta'minlab qo'yish erkaklarning burchi deb biladilar. Parizodlarga erkaklar tomonidan ko'rsatilayotgan har qanday e'tibor muhabbat asosiga qurilgan bo'lish kerak, toki erkaklar ularni ayol, farzandlarining onasi va yoki
hamisha ko'makka muhtoj ekanliklari uchun g'amxo'rlik yoki muhabbat ko'rsatmasinlar. Parizod burji vakillari o'zlarini xuddi shunday tushungan erkaklarni nihoyatda qadrlaydilar.